Assalomu alaykum. Ushbu video darsda biz yana ZBrush dasturida sculpting jarayoni orqali darsimizni davom ettiramiz. Ushbu video darsda biz inson tanasining butun qismini sculpting jarayonini qanday amalga oshirilishi haqida to'xtalib, ko'rib, o'rganib chiqishimiz mumkin. Ushbu video darsda biz inson tanasini blockout usuli yordamida sculpting qilamiz. Blockout usuli bu turli xil shakllar yordamida biror bir obyektni, modelni shaklini chiqarishga aytiladi. Ya'ni sfera, silindr shakllar yordamida yoki bo'lmasa kub shakllar yordamida umumiy shaklni keltirib chiqarib olishimiz mumkin. Unday bo'lsa, biz ish jarayonini boshladik. Ushbu ish jarayonida biz o'tgan darslarimizda o'zlashtirgan bilimlarimizni mustahkamlaymiz va takrorlab olamiz. Sculpting jarayonini birozgina o'zimizga qulayroq bo'lishi uchun biz boshlanishiga Spotlight yordamida ZBrush sahnamizga kerakli referensni olib tushib olamiz va Z-sfera yordamida obyektimizning asosiy shaklini, ya'ni ustunini chiqarib olamiz. Va bundan so'ng esa blockout usulini davom ettirib ketamiz.
Thank you.